Bugun siz eng ko'p yo'qotgan narsangizni bilasizmi? Bu pul emas, vaqt emas. Bu oziq-ovqat. Siz nima uchun mahsulotingiz tez buzilib qolishini hech o'ylab ko'rganmisiz? Hamma gap havoda. To'g'rirog'i, havoni tarkibidagi kislorodda. Oziq-ovqat kislorodi bilan to'qnashganda oksidlanish jarayoni boshlanadi. Xuddi temirni zang bosish kabi. Bu mikroorganizmlar o'sishiga sharoit yaratadi. Tanishib qo'ying. Bu bizning mahsulot. Biotrakt kislorod absorbentlari. Haqiqatda ishonmaysizmi? Mana oddiy tajriba. Ishlatish juda ham oson. Faqatgina qadoqni ochib, absorbent paketlarimizni olib, mahsulotingizning ichiga yoki yoniga qo'yib, qadoqni mahkam yopib qo'ysangiz, mahsulotingiz juda uzoq saqlanadi. Nega oziq-ovqatlarni va pullaringizni isrof qilyapsiz? Biodray mahsulotlari bilan mahsulotlaringizni saqlang va tejamkorlik bo'ling. Bu gunoh buyurtma berishingiz mumkin.